Salom do'stlar, hammaga salom. Sizlar bilan Casino Tusellari kanali. Do'stlar, bugun sizlar bilan biz aviator o'yinida yaxshigina daromad qilishga harakat qilamiz. Strategiya bo'yicha va qanday o'ynash, buni sirlar haqida batafsil video davomida ko'rsatib boramiz. Demak, videoni boshlaymiz do'stlar. Mana shundan keyin tikishni boshlaymiz. Tak, balansimizda hozir 520 ming so'm pul bor. Balansdan kelib chiqqan holda tikamiz do'stlar. 20 ming so'm. Hamda 15 ming so'm do'stlar. 15 ming so'm. Kimda qanday balans bo'lsa, shunda tiksin do'stlar. Balansiga qarab pulni taqsimlab olasiz do'stlar. Hozir 13:45 kasinda uchib ketdi. Kuzatamiz. 13:45. Bu 11 kasindan keyin 1.69 kasin uchgan do'stlar. Yaqin kasinlar. Bittasini 1.5 kasinda olishim kerak. Chunki xavfli do'stlar, bilib bo'lmaydi. 1.5 kasin. 1.5 kasin olindi. Ikkinchisini kuzatamiz. Qanchaga uchishini. Taxminim bo'yicha 4 kasingacha uchishi kerak. Yoki undan uzoqroqmi? Va bizda 4 yetadi. Yaxshi. Kuzatamiz, nechi kasin uchdi? 6 kasin uchdi. Do'stlar, ko'p kishi o'ylaydi, katta kasindan keyin boshqa uchmaydi deb. Shu payt ko'proq pul tikishni tavsiya qilaman. Chunki mana bunaqa kasinlar yaxshigina sof foyda olib beradi. Bittasini 50 ming so'm, bittasi 15 ming so'm tikamiz. Va kuzatamiz o'yinni. Tajribadan kelib chiqqan holda sizlarga aytmoqman, uchishib ketishi ham mumkin do'stlar. Hech narsa deb bo'lmaydi. Va yutuqni olamiz. 89 ming so'm. Mana bu endi olish kerak do'stlar. Risk bo'ladi. Da, aytdim-ku, risk bo'ladi-da. Endi balansni sal tushiramiz do'stlar. 20 ming so'm tikamiz, odatdagidek. Bunisi 15 ming so'm. Kuzatamiz, 281 bo'lgan tarixda 273 bo'lgan, shundan keyin uchib ketgan. Bittasini barib olishimiz kerak. Buni 8 kasinda olish kerak da do'stlar. Oldik, ikkinchisini ham olamiz do'stlar. Yaxshigina foyda bo'ldi. Da, oldik. Do'stlar, 4 ta yaxshi uchish bo'ldi. Menimcha bitta qo'nish ham bo'ladi da do'stlar. 10 ming so'mdan tikamiz. Da, bittasiga tiksak ham bo'ladi. Nu, da, bittasiga tikamiz do'stlar. Chunki uchib ketishi mumkin do'stlar. Juda xavf yaqin. Aytganimdek, uchib ketishi mumkin dedim. Uchib ketdi. Do'stlar, 10 ming so'm. Hamda 15 ming so'm tikamiz. Bitta ham hech narsa deb bo'lmaydi, yana uchib ketishi mumkin. Kuzatamiz do'stlar, tarixni ham ko'rish kerak. 1.21 kelsin bo'lganmi? 1.22 kelsinda uchib ketdi. Mana ko'ryapsizlar do'stlar. Yana 10 ming so'm, 15 ming so'm. 2 kelsin bersa, shundan keyin pulingizni oshirishingiz mumkin do'stlar. Atak xavfli, juda ham xavfli do'stlar. Katta summa tikmanglar. Aytganimdek shunday bo'ladi-da. 10 15 ming so'm tikib turamiz. Bizga 2 kasin kerak. 220, 250 kasinlar kerak do'stlar. 3 marta yomon berdi, ko'rdingizlar? 4 marta yaxshi berib, 3 marta yomon bermoqda. Agar siz katta summa tikgan paytingiz minusga kirib ketardingiz do'stlar. Tak, kuzatamiz. 1.11. Do'stlar, natijalar juda yomon. 1.11 bo'lganmi? Tarixni ham kuzatish kerak do'stlar. Tarixlarga ham bog'liq. 30-40% bog'liq bo'lib turadi. 1.74 bo'lishi mumkin. 1 kasin. Do'stlar, kim o'z katta kasin katta pul tutgan bo'lsa, agar zarar ketdi o'sha do'stlar, foydasi qolmadi. Biz o'sha 10 15 ming so'mning darajasiga tikaveramiz. Bizga 2 kasin berilgandan so'ng bemalol 100 ming, 50 ming so'm tiksak bo'ladi. Qani 2 kasin bo'ladimi? Biz kutgan 2 kasin bo'ldi. 2 kasin bo'ldi do'stlar, qo'rqmasdan 50 ming so'm va bunda ham 50 ming so'm tiksak bo'ladi. Kuzatamiz nechigacha uchishini. 9 kasinga uchib ketdi. 9 bo'lganmi tarixda? Yo'q, tarixda 9 kasin bo'lmagan ekan. Bittasini atmet qilsak ham bo'ladi menimcha. Atmet qilmaymizmi? Nu, kuzatamiz do'stlar, nima bo'lsa bo'lsin.
Lakin yaxşı gəlib sənin uçuş gerək. İki gəlib sənin bizə gerək, iki gəlib sən. İki gəlib sən uçuşdəmə? Də uçdu dostlar. Bittəsini olamız, yenə bittəsini olamız. Oo, yaxşı, yaxşı dostlar. Balansını qotar o oldu, sal. Sal indi balansını düşürəmiz dostlar. Çünki cüda ham xafli yürməkda. 9-10 gə qotarıldı. Yo, yo, 10 gə qotarıldı. 30 min, həm də 20 min son tikəmiz. Xafli bolşı mümkün. 10 kəvsən bəgən 11 bəgən ikən. 11 gə yaqın. Bittəsini 1-5 kəvsən də oluş gərək dostlar. 1-5 kəvsən də. Əgər yaxşı gəni uçsa 1-5 kəvsən də oluş gərək. Oyunu qüzədəmiz. İnternet Özbekistan'da şunağa hama bölüp durdu. Buru 5 kevsen bitesin oldu. Ha, ulgurduk dostlar, ulgurduk. Ha, kıtızlara rekirdik 2000 sonra. No, ulgurduk dostlar. Mar bitti tarih kaytalan oldu. Oz 273 keçi uçuş gerek. Manımca tarih boyunca şundayık. Kuzatamız en çiğnesi 2 kevsen uçuş gerek. Nu bir daha numa boluşunu hiç kim bilmiydi. Lekin tarixga bog'liq do'stlar, 30-40% tarixga bog'liq. Men shu strategiya orqali pul ishlayman. Oldik va oldik. Mana do'stlar, 800 mingga ko'tarib oldik, 800 mingga. Yaxshigina foydaga chiqdik. Do'stlar, mana shu strategiya orqali ishlasangiz, agar kuniga bemalol 100 ming, 200 ming, 300 ming, 1 million so'mgacha pul ishlashlaringiz mümkün. Kimdə qanday savollar bo'lsa, bemalol Telegramdan yozishlaringiz mumkin. Doim aloqada bo'linglar. Sizlar bilan Kazimich sizlar kanali bo'ldi. Rahmat do'stlar.